Bo'ldi, kvartira tayyor siz uchun. Oo. Вообще-ku. Yo'l Man yo'qolgan. Mashinani yaxshi ko'raman, xotinimku man sevgan. E, basharingni yoraman hozir. Yo'qol yerim oldi. Harib. Nerim. San manga вообще kerak emassan, mana qara. Sani E, man yerimni o'ynamayman. Mana qara, man qara. Sani mana друзья dan ham o'chirib. Barchaga assalomu alaykum do'stlar, yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Sizlar bilan Fayozov. Ko'p bolalar odamlar so'radi, Marjon opaga prank qachon? Marjon opaga prank qiling deganinglar uchun men ilhomlandim va prank qilishga harakat qilib ko'raman hozir. Короче, bolalar, ko'p odam kanalimizga obuna bo'lmasdan ko'radi bolalar. O'shaning uchun obunani bosib qo'yinglar bolalar. 400 mingtaga ozgina qoldi. Поддержка qilinglar jallod, Zaynab. Qo'llab-quvvatlab turish kerak bolalar, подписка bosinglar. Uydagilardan, televizordan, ikkinchi akkaunt farqi yo'q, obunani bosinglar. Mana shu videoda bir 10 mingta подписчик kelsa juda xursand bo'laman bolalar. Videoni 300 ming, 400 ming odam ko'radi. Вообще подписка bosmaysizlar. Bosib qo'yinglar. Menga motivatsiya bo'ladi. И bolalar, agar mana shu videoda sizlar 50 mingta like qilib bersanglar, Marjonga yana prank qilaman. То есть 50 mingta like bo'lsa, men ilhomlanaman-da, yana Marjonga zo'rroq prank qilishga harakat qilaman. Hozir Marjonga prank qilamiz. Harakat qilaman-da, короче, sizlar uchun. Просто так sizlar qo'llab-quvvatlab turishinglar kerak. Короче, mana PUBG hozir men sizlarga так ko'rsataman, то есть qaranglar. Hozir Bumble chaqiraman bitta qizchasi bilan. Короче, anavi qilishvor deyman, prank olishvor deyman. Marjon chiqib ketgan bilan 1 soat oldin. Aldab chaqirishim kerak bo'ladi. Alo, yaxshimisizlar? Bumblebee, Mahina, tuzukmisizlar? Qalaysiz, Suhrob? Nima deysiz, yaxshimi? Ya, zo'r. Charchamayapsizmi? Yaxshimisiz? Rahmat. Mahina, buncha ovozingiz past, baland-baland gapiring. Bo'ldi. Harakat Короче, qilaman. Mahina qarang, mani bitta Marjona degan qizim bor. O'shanga hozir bitta prank qilishim kerak. Bumble, o'shanga bitta поддержка qilmasanglar bo'lmaydi. Короче, Bumble siz gijgijlab turishingiz kerakda Marjonani. Mahina bilan как man sevishayotgandek bo'laman. Mahina siz menga sevgi izhorlar qilib, короче, chiroyli gaplar aytishingiz kerakda. Marjonani jahlini chiqarishingiz kerak, asabini buzishingiz kerak. Biz reaksiyasini ko'ramiz, nima bo'ladi. Uyalmasdan, bemalol cho'chimasdan любой gapni gapiraveringlar. Prank qilamiz. Kelishdikmi? Bo'ldi, gapir. Hozir man Yaxshi. iPhone qani, блядь? iPhone'ni hozir iPhone'chani oldim, hozir telefon qilib chaqiraman hozir. Kutib turinglar sekund. Так, iPhone'ni oldik bo'ldi. Hozir Marjonga telefon qilamiz. iPhone'da Marjonga telefon qilamiz. PUBG kirib bitta anu bitta levik o'ynaylik deyman, texa. Alo, Marjon, nima qilyapsan? Voy, ha, keyin qilasan. Kir bitta срочно bitta levik o'ynab yuboraylik, o'ynamasak bo'lmaydi. Kir, kir, kir. Давай tezlash, kutib o'tirmay, kir, tez kir, hozir prям. Давай jonim, voy jonim, o'layda. Fayozov tizza deb komment yozganda o'zi tizza. Fayozov tizza deb komment yozganda o'zi tizza. Wow, kim bu bola? Короче, Fayoz tizza deb yozganda o'zi tizza. Короче, bola kimgadir hali kirmadimi? Kimgadir tezkor, arzon, ishonchli UC servis xizmati kerak bo'lsa, o'zim Fayozov UC servisimni tavsiya qilaman. 24 ga 7 xizmatinglarda rublga ham UC olsanglar bo'ladi, so'mga ham. 24 ga 7 yozaverasizlar. Kecha kunduz ishlaydi. Hammasi sizlar uchun. Agar UC kerak bo'lsa, kommentariyadagi yoki описаниядagi UC uchun deb qoldirilgan ссылка orqali Telegramga o'tib, adminga yozib UC xarid qilsanglar bo'ladi. Narxlari arzon, muhimi ishonchli. Aldanib qolmaysizlar. Faqat ссылка orqali o'tib xarid qilinglar. Marjonni kirishi ham qiyin, hozir yoramiz. Hozir kiradi. Bumble. Hozir biz mana shu videoni zo'r qilib prankni qichig'ini qilib beraylik подписчикlarga. Bular 50 mingta like qilib bersa, keyin yana prank qilamiz. Tushundingizmi? Shuning uchun bitta yorishimiz kerak. Bo'ldi, gapirish mumkin emas. Подписчикlar Bo'ldi, 50 mingta like qilaveradi. Likelarni bosib, aktivni ko'rsatib, aktivni bomba qilib berishadi-da. Ishonmayapsiz, lekin 50 mingta like bo'lishiga, juda ishonmay gapiryapsiz. Yo'q. Omon, Nimaga ishonaman siz? Omon, mani подписчиklarim yoradi, qarab turing. Bu подписчикlar yomon. Likelarni, подпискаlarni bosadi. Bolalar bosinglar, 50 mingta like и prank bo'ladi yana. Kirdi, chaqiray. Bosinglar. Mashina bosing. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kirdingmi? Ha, kirdim. Voy, bu перчатка larni qaranglar, перчатка larni. Bor, kim gapiryapsiz? Erimga gapiryapman, assalomu alaykum. Siz gapirmadim hali. Siz kimga gapiryapsiz? Sizdan so'ramayman. Yetimga nima gapiryapsiz, g'alatiroqmisiz? Adashyapsiz shekilli, u mani erim bo'ladi-yu. Mani erim titulimni ko'rmayapsizmi, ko'z ketganmi deyman. Ular hamma qo'yaveradi. Urushmanglar, qizlar, urushmanglar. Boring. Bor o'shalarga bor, agar sevsa seni. Mendan ham kuchliroq kerakmi senga? Nima ular kiyib olgansiz, qanaqa yigitalik? Endi kelchatlarni chiqaray dedim-da. Voy, mashinangiz zo'r-u. Albatta. You are now the proud owner Voy, of a Pravin вообще gap yo'q lekin. Ha, yoqadimi Firaun sizga? Да, вообще siz kiysangiz вообще yoqadi menga lekin. Rostdan. Erim oldidan so'ray. O'ynashmagin arbob bilan. Arbob bilan shapaloq bilan gandon. Shapaloq. Bu qiz kim? O'rtog'ingizni qizimi? Yo'q, просто birga o'ynashyapti ekan. O'ynab yuboraverdim men ham billa. Nima? Billa o'ynashyapti ekan, keyin men ham billa o'ynab yubordim, qo'shilishib deyman. Voy. Xatga tushamiz. O'zim olib tushaman hozir, sabr qilib turing. Bo'ldi, bo'ldi jon. E, I jondor. I kim jon deyapti? Что, так можно было, что ли? Erimni aytyapman. Sizga nima? Eringiz kim? Fayoz, ko'rmayapsizmi? Ertalashmanglar, qizlar. Esimda qulog'im ketganmi deyman. Yo'q, men sizni talash nima qilaman? O'yinga kirayotganda titulimni ko'rmadingizmi? E'tiborim berganim yo'q. A, ko'z ketdi. Qalaysiz, jimdan sog'indingizmi mani? Sog'indim, asalim. Да, qachon Nima ko'rishamiz? gapiryapsiz? Men gapiryaptilar, nima aralashyapsiz? Aralashaman, nima edi gapingman? Gapim yo'q senga. Qachon ko'rishamiz? Bilmani. Farqi yo'q. Bo'ldi, kvartira tayyor siz uchun. Vo. Yuvashiku. Marjon Menga sovg'a olib kelmoqchisiz, solib qoldi-yu. Marjonni ko'zi chiqib ketyapti, bolalar. Yo'q, qarag'iku. Ha, yangi gulni olib boraman. Nima? Bo'ldi, gap Gapiryapsiz, Suhrob aka, tushunmadim. Man qizga gapiryapsizmi? Ha. Bu qiz nima deyapti? Qachon Manam kelasiz, lekin sizni sevgilim sog'indim. deyapti. Mani sog'inibdi. Esidan chiqarolmayman. Ha, esingdan ham chiqara olmaysan-da, Siz asalim. nima ko'rishuvdingizmi? Da. Bo'ldi, qaytaramizmi o'sha kunni? Qachondan beri qizlar bilan ko'rishgan bo'lib qoldingiz? Undan jimtiri, undan zo'rini qilamiz. Romantikani. Bo'ldi, gap yo'q. Такой gullar olib boraman. Olib borgan gulim Suhrob aka, yoqdimi? o'zidan ketasiz. Nima deyapti? Qanaqa shu? O'sha narsani kiyaman. Nima bu, nima bu? Qanaqa gul haqida gapiryapsiz? Men sizga qo'lli rasmlarni tashlab qo'ydim. Tanirsiz, siz xohlaganingizda. Syurpriz qilaman Qanaqa sizga. rasm deydi? Eshitmay qoldim, boshidan ayting. Man siz xohlagan ko'ylakni tanlab qo'ydim. Xohlasangiz boshqa tanlab tashlang. Siz uchun Voy. tayyorlab qo'yaman. Bo'ldi, bo'ldi, asalim, bo'ldi. Olib beraman Nima xohlaganim. deyapti? Asabimga tegmang, asabimga tegyapsiz, man hazil qilyapman. Yo'q, erimga boring, qoling. Jonim, balandroq gapir, asalim. Nima deyapsan? To'xtang, to'xtang, jonim. Kimga tashlab ketyapman? Nima Kim eriga qilyapti? osilyapsan? Chuvonsanmi? Kim eriga osilayotganingdan his? Mani erim. Qilmang вообще siz. Yo'qol, basharing yorib qo'yaman, to'g'ri gapirsang gapir. Mani jonim, ko'rdingmi? Asalim, balandroq gapir, jonim. Deydi-yu, qurtmi deyman bu. To'xtang, to'xtang. Men orqasidan yuryapti bu qiz. Gapirgin. Bilmadim. Bilmadim. Sanga nima, erim orqasidan yuraveraman. Seni surib yurishim kerakmi? Mani erim u. Man bilan yashaydi. Xatga yozilgan. Voy, o'zidan so'rab ko'rchi. Biz ZAGSdan o'tganmiz, man qonuniy erim bu. Voy, o'xshamayaptilar-da. O'xshamasa o'xshatib olgan. Jonim, jonim, keyin shu qiz bilan yurmoqchimisiz? Yo'q, man lut qilyapman, Nima asalim. deyapti bu? To'g'ri gapiring, nima To'xtang, asalim to'xtang. deyapti? Asalim. Asalim tegyapti, tushunmadim. Asalimmi, asalimmi, asalim deymanda. Voy, yomon sog'indim sizni. Gaplashing davommi, jahlim chiqaryapsiz, hazil qilmayman bilan. Sog'indingmi, jonim? Boraman sog'ingan bo'lsang, asalim. Voy, вообще Suhrob aka, sog'indim. asabimga tegyapsiz. Ya qanaqa Suhrob aka, yo'q hali. Qizlarga ham hayronsan-da, Maxay jonim. Qara, osilishini qara. O'chiring ovozingizni, basharingizni yirtib qo'yaman hozir. Man Nima deyapti, Maxay? Nima deyapti? Oldimda. Maxay nima deyapti, jonim, qara. Yeringni olib qo'ymoqchiman, asalim. To'g'ri gapiring, nima asalim jonim qilyapti bu qizga? Man sevaman bu bolani. Senga nima, tiqilma вообще. O'shani. Sani jonim. so'rab tiqilaman, erim bo'ladi. Tiqilasam tiqilaman, xohlasam boshqa narsa qilaman. Senga nima? Qilay bo'lib qolmagansan. Tiqilasan erimga. Tushiribman, bor yo'qol. Bor yo'qol deyapman, harib yo'qol, basharingni buzib qo'yaman. Qo'lini kelsa beraman. Yo'qol. Bunaqa narsa Yo'qol. qilib tashlamanglar. Buyoqqa, Maxay, asalim, orqamdan yur, jonim. Asalimlamang. Uchinchi, Basharingizni qo'shdingizmi? qo'ymang. Mana bu To'g'ri to'rtinchini. gaplashing davommi. Buncha vidi-vidi To'g'ri qilaveradi. gaplashing davommi emas sizga. Tavba. Qo'yavering. Asabiylashtirmayman, o'ynaymiz deb chaqirdingiz mani dars qilayotgan joyimni, tushundingizmi? Nima deyapsiz? To'g'ri gapiring. Yomon shallaq Nerishni ekan. qildirmang mani. Maxay jonim, kel o'zingga, asalim. Bitta o'ynab ber. Bitta o'ynab ber. Bitta o'ynab ber. Balandroq gapir, jonim, ovozing uchun bo'lmayapti mana shallaqini ovozidan. Balandroq gapir, jonim. Balandroq gapir, asalim. Tushunmam, kim shallaqa bo'lib qoldi hali? Kim shallaqa bo'lib qoldi? Voy jonim. Bilib, quloq ketganmi desam, boshqa joyim ketganmi deyman a. Yuring. Qochi, jonim, Ketdi, ketdi, jonim, qolib ketaversin. Yuring, yuring. Balandroq gapir, asalim. Ketdi, ketdi, yuring. Ham shallaqini ovozini eshitolmayapti-da, borib. Tur yo'qol bu yerdan, erim Ketdi, oldin jonim, yo'qol. o'tir. Mana chiqib oldi, qara, oldimga o'tirib oldi, asalim. Suhrob aka, asabim. Bu yomon shuster ekan-ku, uni o'tirib olyapti-yu. Buni jahli chiqyapti bu qizni borib. Asabimga tegmang, yuring oldimga tushing, chiqib keting, tabriklan bo'ldi. O'ynamaysiz, uxlaysiz hozir. Senga nima chiqmaydi, men bilan bo'ldi, tamom. Jonim, Maxay, sen bilan uxlayman-ku, aytgan, bu nima deyaveradi? Jonimlamang, nima deyapsiz? Tushunmadim. Bugun manikida qolyapman. Gapiring deyapman, Da, eshitmayapsizmi? sanikida qolaman. Jonim, balandroq gapir, asalim. Mana uni ovozidan ovozing eshitilmayapti-da, jonim, baland-baland gapir, asalim. Ayni nima deysiz? O'zidan ketolsam chiqing deyapman o'yinni. Chiqmaydilar, senga nima chiqmaydi. Chiqmaydi. Tiyoqal so'raymanmi? Ketdik, jonim. Qilmagan вообще, oshga tushgan pashshada. O'chir ovozingni, basharing yirtib qo'yaman hozir. Oy. Ya unaqa anaqa yubormaylar. Ya ertira olmadingiz. Oldimga tushing, yo'qoling, qanaqa дешёвка lar bilan yuribsiz? Qilma вообще. San дешёвка. Хотя бы bizani uyda tinch qo'yadi-yu. Да, jonim, boraman. Qanaqa uyda qanaqa uyda yuribsiz? Sanga nima? Mani uyimga keladi, sanga nima? Yuring. Billa film O'ynamayman, olamiz. Bo'ldi, uxlaymiz. Chiqing. Chiqing deyapman. Voy, qilmagin вообще. Bu nima deyoradi? Yo'qoli. Jonim, o'zing gaplashgin. Voy, давай. Asabimga tegmang deyapman, asabimga tegmang mani. Tushundingizmi? Ikkalangni ham yirtaman, tushundingmi? Ya qanday yirtasan, yo'qali, yo'qali. Basharingni buzaman ikkalangni ham. Nimalar deyaverasan, yo'qali. Deyapman o'yinda. Man nervim chiqsa bilasizda qanaqa bo'lishini. E, qanaqa nerving Mana chiqadi? asabimga San tegmang. kimsan, ey? Shallaqalik qilaverma, shallaqa. To'g'ri gapiring manga. Shallaqalik Shallaqman, qilyapsan. shallaqmasmanmi chidaysiz. Men tashlab, Voy, o'qiz asalim, oldida. ke jonim, ke o'zim. Sevgi Kim masalim deyapsiz? Kim masalim Jonim, deyapsiz? seni sevaman. Yo'qoling hayotdan. oldidan. Mana Izlatsa qolsin, o'yindan chiqing deyapman. Yuring, yuring, mashina topinglar. O'yindan chiqing. Chiqmaydilar, sanga nima, chiqmaydi, tiqilma вообще. Chiqadi, chiqadi. Sanga nima, yo'qol oldimdan. Chiqmaydi, chiqmaydi, urushma man bilan. Chiqing o'yindan, tushunyapsizmi? Chiqing. Ketdi, ketdi, yuring, yuring, jonim. Yuryapman, asalim. O'yindan. Yuring, Chiqmayman, ey. yuring. Kimsan sen, ey? Qaysi? Jonim, o'sha kun olib borgan gulim yoqdimi, jonim? Mani hayotim. O'ynamayman. Qanaqa gul haqida gapiryapsiz? Olib borgan Manga gulim olib kelmay yoqdimi, shunga olib jonim? bordingizmi gulni? Olib borgan Qachon gulim ko'rishdik? yoqdimi? Sanga nima, sanga To'g'ri nima? gaplashing man bilan. Yoqdimi, jonim, olib borgan Qorningiz gulim? ochmadimi? Nima доставка qilay, hayotim? Voy. Nima bugun? Ey, to'g'ri gapir. Sanga qolmagan yerim ahvolni. Voy, asalim, o'zimni sevgilim. Xotini bor. Mehribonim, Ko'ring. bo'laydi. Sanga nima? Yo'qol degan. Xotinim Tur emassan, bor yo'qol, yo'qol yirtib qo'yaman ketdi, basharingni. Tur yo'qol deyapman. Xo'rlab tashlayman ishongin. Ko'chada Bor yurolmaysan. yo'qol. Akillamagin manga. Marjon xo'rlab tashirkan. Qarama ishongin, sharmandang chiqaraman. Chiqarur, Birov chiqarur. eriga osilgani uchun. Ey, Voy, eri katta eri isbotlab qo'yamiz. Yo'qmayapsan-u, ignor qilyapsan. Da, jonim. Qizlarga ham hayronsan-da, osilaveradi. Ke jonim, ke asalim. Katta Ke. qos. Ke, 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 ke jonim, ke. Yot, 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 tez. Chiqing deyapman. Yot, yot jonim, bo'l, tez yot, E, chiqing. Yot. Yot asalim, ke oldimga, yot. O. Bugun to'y ertalabgacha bo'ladi. Bugun to'y ertalabgacha bo'ladi, qadrdonlar. Nima ekan? Voy, Turing deyapman. Qilma вообще. Uyalmaysan, ya, E, bor tur yo'qol. Tur deyapman erim oldin. Isbot yo'qol. chiqma. Lekin ja ertalab Шо, qolganing. урод. Еще E, bolalar, Marjon mani berib qo'ymaydi, lekin boru реально yaxshi ko'radimi deyman. Asalim, o'zim Miron sevgilim. qilgani emas, atay qo'rqdi. Mahina jonim, o'zimni. Ke. Asabimga tegmang, Suhrab aka, siz bilan o'yindan chiqing, gaplashamiz. Nima ham Asabimga gaplashasan? tegmang, ekan, basharing yorib qo'yaman. Ke, ke jonim, ke beraman, senga E, beraman. qiz, e qiz, e oting nima? Shon topaman, topaman, ana shu nikingdan qidirib topaman uyingni, tushunyapsanmi? Voy. Давай nomeringni ber. Nomeringni ber, Voy. duxingni nomeringni ber. Uydan Uyingga chiqib bor, basharingni yetib kelaman ishonga. Man hali bilmabsan. Kelganini qila, akilurma manga Biror вообще. eriga osilishni keyin ko'rsataman senga. Sani eri emasmi, nima? Может, Mani erim, tushundingmi? Mani erim, tushundingmi? Qanaqa er yasab olding, Marjona? Kimsan sen? Men seni tanimayman-ku. Tushundingizmi? Ey, to'g'ri gapiring menga. Bor yo'qolgan. Men Mahinani yaxshi ko'raman, xotinim-ku, men sevgilim. Ey, Ma jonim, basharingni apteka yoraman ol. hozir. Tur yo'qol erim oldi, harib. Apteka Bor qasalim. bizam bolamizam bor. Yo'q Bilasanmi? Fohisha bilan yo'qoli. Bor ketdi, ketdi, jon Ketdi, ketdi. jonim, Yo'qol erim yur. oldi, harib. Yur jonim, Chon yur. topaman, yirtaman seni. Yur jonim. Kel. Yirtur, Yer tagidan bemor. bo'lsam topaman seni. Qilmagan. Nomering ber daxim. Давай ber nomeringni, duxing yetadimi? Ber nomeringni. Ber nomeringni deyapman senga. Nima cho'kyapsan? Ber nomeringni. Ichkanga qarag'ilay. Yozib qo'yganman, ko'rmayapsan. Qani? Hali pabukka kecha kirganmisan deyman, bot bilan. Ay, bila, o'zing durust tashlabsan, ja aytyaptim deyman. Jonim, Mana bitta o'ynab ber. Nima qilib buni? O'ynab ber, Salim, o'ynab ber bitta. Suhrob aka, yo'qoling deyapman oldida. Izvat. Voy jonim, voy jonim. Voy jonim. Surbotda. Hayotim. Surbotda. Real hayotda o'ynab beraman. Gapga. Давай, Ko'ryapman jonim, senga, давай. postami, nomeringni deyapman senga. Bitta prank, блядь. Nomeringni ber, sening yoraman. Нихуя себе. Ikkalangni, tushundingmi? Voy. Ber nomeringni. Beraman. Ishon, nomeringni bermasang bor, shunaqa topaman, ko'rasan. Voy, бля. Opajon deb yaqin kelasan hali Jonim, oldimga. baxtga oldimga Yo'q, qaytib jonga ketaverasan. tegding boru. Salim, baxtga. Oyog'imga qilasan Kirma hali, buni opajon, ichiga, kir. kechiring deb. Kirma buni ichiga, kir. Gaplashing, gaplashing, pushaymon Ichiga qildiraman kir, hali. Salim. Yo'qol oldin. Kir ichiga, Yo'qol kir yerim jonim. oldin, harab yo'qol. Kir. Kir jonim. Yo'qol qancha. Давай, kir. Yo'qol yetdim. Bor, yo'qol, tiqilmagin. Kir jonim. Qo'chay. Izvarta Voy, qolsin, jonim. yo'qoling. Давай, boshingni qimirlata, Salim. Bo'l. Yo'qoling. Kirolmadim, kirolmadim. Battar. Boshingni qimirlat, Salim. Bunday qilib boshingni qimirlat. Chiqing deyapman. Iye, bilib nima qilyapsiz? Chiqing deyapman. Senga nima? Senga nima? Chiqing deyapman. Tiqilma вообще, bor, yo'qolgin. Давай jonim, давай. Senga nima? Ishimizga O'yindan aralashma. chiqing deyapman. Yo'qotdim jonim, ketdik, Chiqmaymiz, yur jonim. ketdik, Ketdik, bo'ldi, ketdik. bo'ldi. Yetar. Maza qildingmi jonim? Yoqdimi, Salim? Да. Man aptechkam tug'ib. Ke jonim. Qolaman hozir. Aka, nima qilyapsiz? Ke, Ha, emela, battar emela. bo'l, o'lib Emela, bot, Salim. o'lib Senga botlar nima? o'lib. Senga nima? Ko'taradilar, hozir ko'rasan. Ke jonim, Voy ke. bot, voy bot. Voy, achyapti-da, senga nima? Maniki achimaydi, saniki achyapti lekin hozir. Yep. Ye, o'zini o'zi o'chirib qo'ydi. San nimaga ko'taraman? Ko'tarma. Yo'q-a? Ko'tarma. Ko'taringman. Ko'tarmayman jonim, ko'tarmayman. Ko'taring Yur, deyapman. yur, Salim. Ko'taring deyapman, asabimga tegmayapti. Asabimga tegyapti. Ko'tarmaydi. Uchinchiga yet, ana ko'taradi. Sherigingga yet. Yet. Ko'taring mani. Jonim. To'xta, to'xta jonim. Zonaga tashlab kelaman buni. Zonaga tashlab Bitta kelaman. qosmi? Yirtaman, Suhrob aka, ishoning. Basharingiz yirtaman, hozir chiqib olingda baribir Ketdik o'yindan. jonim, ketdik, yur. Yur, Qo'lingga kelganmi? Bu yoqqa keling. Men sizga arabcha raqs tayyorlab qo'ydim. Qani, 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 qani. Qani, arabcha raqsing ko'rsat Bu jonim. yoqqa keling deyapman man. Aka, Hech kim ko'rmaydigan joyda. Ha, Uyimda. давай, Давай. давай. Ko'taringman. Давай, Suhrob aka, давай. ko'taring Давай deyapman. jonim, давай. Ketdi hayotim. O'ynab beraymi yana? Ha, давай, давай. O'chir, u qancha erimni olsinman, topishadi. Ketdik, yur, yur jonim, zonaga Shopga. kiraylik. Yur jonim. Ko'taring mani. Jonim, ko'rding, to'p bir qilib berdim. Victory belongs to us. Chiqsa o'yindan, chiqsa. Bor, yo'qol, bor, yo'qol. Erimga tiqilmagan. Chiqsa deyapman senga. Chiqmaydi, chiqmaydi. Senga nima? Jonim, tezroq chiq. Chat, bunaqa dahshat prank uchun like bosmasanglar bo'lmaydi. Likelarni bosinglar, мужики, like, like, like. 50 mingta like qilsanglar, Marjonga yana prank qilaman. Oh. Mikrofonni o'ching. Ha, Nima ishdaman. bo'lyapti? Hech nima Nima bo'lmayapti. bo'lyapti? Nima asabimga tegyapsiz mani? Qanaqa O'lgisi asabingga kelganmi tegaman, deydi? nimalar deyaverasan, e? Allaqillik qilmagin. Kim bu qiz? Izzvatsa Oladigan qizim. Bir bu. Oladigan qizim. Basharingiz yetam oladigan qizingiz men bo'laman, tushundingizmi? Nimalar deyaverasan, hozir chiqsa gazini beradi mana u. Mana. Men nervimni o'ynamang. Mana Ishoning, uyingizni Bumblebee ham, bilaman, uyingizni o'chir, bilaman, mana tashlanib Bumblebee ham ketib kelaman, guvoh. ishoning. Bumblebee ham Qaytib mana guvoh. bunday qaroviygon bo'lib qolasiz, tushundingizmi? Bumblebee ham guvoh, men bu bilan Marjona puli gaplashyapman. bir haftadan beri o'ynayapti, kechasi bilan Sanukda birga Bo'ldi, qo'l ushlashib o'ynamaydi. o'ynayapti. Man e'tibor bermay qo'yibman ekanda. Tekshirmay My qo'yman. Endi timeline yirtaman starts ikkalingni. here. Qanday yirtasan? Bor, yo'qol mana. Sani menga keragi. Asabimga tegmayman. San qara, Nervimni San menga o'ynamang. вообще kerak emassan, mana qara. Sani Man nervimni o'ynamayman. mana qara, man qara. Sani mana друзья dan ham o'chirib yuboraman mana. Bo'ldi mana. Друзья dan o'chirib yubordim. Qani tituling? Qani, друзья dan o'chirib yubordim. O'chiring, o'chiring. O'chirib yubordim jonim, bo'ldi друзья dan. Kerak emas. Друзья dan o'chirib yubordim, Senga bo'ldi. nima, senga nima? O'chirib yubordim. Qayerdansan? Nomering ber, давай. Toshkentdaman, Nomering ber. Toshkentdaman. Давай. Nomering ber. Toshkentga borib ikkalangni yirtib kelaman, E, ishonmang. qanday yirtib kelasan? Mani uyimdan topasan. Mani uyimdan topasan. Ko'maman ikkalangni, ishongin, ko'maman. Mahina, jonim, jonim, bu shallaqi bilan u gaplashaverma. Berolmayman senga. Shallaqlik qilaveradi. Nomeringni Foydasi ber, yo'q. berolman senga. Chora. Bo'ldi. Bermayman, senga nima? Друзья dan o'chirib yubordim. Nomering ber deyapman. Basharing San yetaman hozir. Bor, chiqib yerdan Topaman, topaman, ikkiga ayiraman. E, qanday ayirasan, ey, yo'qol, ey, bor, ey. Buzaman, tushundingmi? Jonim, Ayirib jonim, qo'yganim. ey, jonim, qara, asalim, san uchun друзья dan o'chirib yubordim, уже chopib yubordim, уже mana hozir chiqarib yubordim. Bo'ldi, gap yo'q. Asalim, bilsang bilarsan. A? Voy, конечно de. E, kim qo'shyapti buni? Ey. Ataylab друзья dan ham Ey, o'chirib yubordim, ey. Nima, nima chopib yubordingiz друзья dan? Издеваться qilyapsizmi? Senga nima? Ey, shon, ikkalangni ham topaman, yirtaman, tushundingmi? Eshitib olgin. Ikkalangni ham topaman, yirtaman, san ikkalangni ko'maman. E, qanday ko'masan, ey, bor yo'qol, ey. Yo'qol, ey, bor yo'qol. Basharingni buzaman man erimga gapirganing uchun, tushundingmi? Mani erim bo'ladi bu. O'chira olmang. Gaping bor. Yo'qolyapman, chiqib ket. Chiqib ketyapman o'rtamizdan. Sanga joy yo'q. Ey, tur, yo'qol bu yerdan, siqib yirtaman, ishongin. Jonim, друзья dan ham chopib yubordim, bordi. Birovni eriga osiladigan siqirtdi. Hayotim sizga o'zimmi? Yo'qolyapman sen, chiqib ket подвор dan. Chiqib ket Ketmayman, подвор dan, senga eshityapsanmi? San chiqasan. Ketyapman man senga. Ishon, Bo'ldi, bor, ey, bor, ey. Ertaga topaman. Ye, topolmaysan, yo'qol, bor, yo'qol. Ko'rib turibsizlar, bolalar, ko'rib turibsizlar, bolalar. Вообще janjalga aylanyaptim, bilmayman. Urushga aylanib ketyaptim, bilmayman. Bolalar, mana shu videoda 50 mingta like qilsanglar, Marjonaga yana prank qilaman. Bu bilasizlar, mendan xafa bo'lmaydi. O'shaning uchun shu videoga likelarni bosinglar, подписка larni bosinglar. Bilasizlar, mana Marjonni yaxshi ko'raman, u ham meni yaxshi ko'radi. Hozir bu prank bo'layotganligini bilmaydi. И video chiqsa ertaga ko'rsa tushunadi, o'zi xafa bo'lmaydi degan umiddaman. Prank deb aytamiz. И nima bo'ldi? Davomi nima bo'ldi aka? Nima bo'ladi? Deb anavi qilayotganlar, kutayotganlar, подписка bo'lmagan bo'lsanglar, obuna bo'lmagan bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yinglar, и qo'ng'iroqchani всех yoqib qo'yinglar. Balkim stream qilarmiz, hammasini tushuntirib aytib berarmiz, balkim video bo'lar. O'shaning uchun obuna bosib, qo'ng'iroqchani всех yoqib qo'yinglar. То есть video chiqsa hammadan birinchi ko'rasizlar. И stream bo'lsa ham hammadan birinchi nima bo'lganini bilishinglar uchun. Fikringlarni kommentariyada yozib qoldiringlar. Agar 50 ming like qilsanglar, yana Marjonga prank qilib ko'rishga harakat qilaman. Endi Marjonga sekin друзья tashlab, aniq qilaman. Endi o'zimcha yarashishga harakat qilib ko'raman. Endi bu xafa bo'lganda bu yerda endi bu yoqda qiz ham aktyor, bola ham aktyor, Marjon buni bilmaydi. Bu prank просто так. Sizlar so'raganinglar uchun chiqardim. Men bilasizlar, Marjonni yaxshi ko'raman. Marjon ham meni yaxshi ko'radi. O'shaning uchun hammasi нормальный degan umiddaman. Video yoqqan bo'lsa likelarni bosinglar, kanalimizga obuna bo'lmaganlar obunani bosinglar bolalar. Chunki biz yaqinda 400 mingta obunachi bo'lamiz. Qo'llab-quvvatlab turinglar. Kimgadir agar UC servis xizmat kerak bo'lsa, o'zim UC servis tavsiya qilaman. 24/7 xizmatinglarda so'mga ham, rublga ham UC tashlab beradi. Описание dagi, kommentariyadagi yoki ссылка orqali o'tib UC xarid qilsanglar bo'ladi. Hammaga rahmat. Sizlar bilan Fayozov bo'ldi. O'zinglarni ehtiyot qilinglar, charchamanglar bolalar.